kechasi to'lin oy tungi osmonning eng baland nuqtasiga yetganida men ruhlar olamini eshigini ochaman va barcha sirlarini bilib olaman. To'lin oy doim shunaqa sekin harakatlanadimi? Bir safar tez ko'tarilgandek tuyulgandi-yu. Nima? Faqat mengami? Bu shunchaki hayajonli ko'rinishi uchun ruhlar olam eshigini ochadigan payt keldi. Menga Taylorni keltir. Taylor? Muxlisingman. Kimsan? Bu asoni qayerdan olding? Bu asoni menga eski bir tanishing berdi. Bataloq panda degin? Bog'da o'tirroq bo'lsa ham sendaqalarga Ugveyning asosini shunchaki berib qo'ymasdi. Kim senga shunchaki berib qo'ydi dedi? Seni mensimay xato qilibman chog'i kalta kesak. Xo'sh, nega meni qaytarib olib keltirding? Menga eng zo'r kung fu harakatlaringni o'rgatishing uchun keltirdim bu yerga. Bilganlarimni hech kimga o'rgatmayman. Bu iltimos emas. Falajlovchi zarbasini qo'lga kiritdim. Bu kuch, bu aniqlik. Meni nima ahvolga solib qo'yding? Seni bor kung fu mahorating endi meniki. Hammadan qizig'i, meni endi ilhomim kelyapti. Menga general Kayni keltir. Aqlingni biroz ishlat. Asoni qaytarib olmagunimcha hech qayoqqa ketmayman. Hech bir aso hayotingdan aziz emas. Hamon ajdar jangchisi ekanman meni deb biron kim zarar ko'rishiga yo'l qo'ymayman. Aybdorman. Men xato qildim. Senga ishonib-chi, men ham xato qildim. Kechir meni. Kechirim so'rashni ham xo'jayining buyurdimi? U endi xo'jayinim emas. Men ketyapman. Butunlay. Gapim rost. Men qattiq adashgan ekanman. Voy, nima qilyapsan? Seni to'xtatmoqchiman. Qoch yo'limdan, Jen. Yo'q. Sur. O'zing sur bu yerdan. O'tmaysan. Avvaliga sotding meni. Endi jang qilmoqchisan. Nega bunday qilyapsan? Seni o'limdan qutqarmoqchiman.
O'lamanmi yo'qmi senga nima farqi bor? Iltimos bu. Bir marta to'g'ri ish qilishimga qo'yib ber. Bu yaqin orada noto'g'ri ish qilgan bitta sen emassan. Chindan ham shu ishni qilmoqchimisan? Afsuski, ha. Hech qanaqasiga yo'lingdan qaytara olmaymanmi? Menimcha yo'q. Uni yenga olmaysan, bilasan. Gaping to'g'ridir, lekin urinib ko'rishim kerak. Iloji boricha bu yerdan uzoqroqqa ket. Bu kelishiga yo'l qo'ymaslik kerak edi. Qanaqa ota bo'lding o'zi? Har qalay uni aldab xiyonat qilmagansiz. Ha, bu rost gap. Sen juda yomonsan. Men juda yomon do'stman. Do'st, sal oshirib yubormadingmi? Yaxshi taslim bo'laylik. Yura qolinglar. Uni yolg'iz tashlab keta olmaymiz. Nima ham qila olamiz? Bizga qarshi butun boshli bir qo'shin bo'lsa, Unda biz ham bir qo'shin bo'lamiz. Voy, hamma jim bo'lsin, quloq solinglar. Rahmat. Ajdar jangchisiga yordam kerak. Kim u? Uni taniysiz. Po. Panda. Yo'q. Bu boshqa panda. Otasiman uni. ha, men ham uni otasiman. Xo'p, mayli. Buni ahamiyati yo'q. Do'stim hozir og'ir vaziyatda. Unga yordamimiz lozim. Menga esa sizni yordamingiz. Nega senga yordam berishimiz kerak? Nimagaki shunisi to'g'ri bo'ladi. Jim bo'linglar. Jim. Bahs dedim senlarga. Bilaman. Bizga o'xshagan kisavurlar, muttaham kalla kesarlar to'g'ri yo'lga kirishimiz uchun kech bo'ldi deb o'ylaymiz. Lekin bir do'stim menga to'g'ri yo'l tutish uchun hech qachon kech bo'lmaydi degandi. Hozir qancha to'g'ri ish qilsak, keyin ko'proq noma'qulchilik qilsak bo'ladi demoqchimisan? Nima? Yo'q. Bu qalamonni ham yo'ldan olib tashlasak. Xohlagancha noma'qulchilik qilaveramiz. Menimcha sizlar gapimni to'g'ri tushunmadinglar. Xo'sh, noma'qulchilik bahona yordam berishga tayyormisizlar?